Shahlo, Labay. Sizni odamlar meni yonimda ko'rishlaridan haliyam uyalasizmi? Yo'q. Unda nega mashinani orqa o'rindig'iga o'tiraverasiz? Oldiga o'tirsangiz bo'lmaydimi? Buni sabablari bor. Qanaqa? Sizni mashinangiz zo'r, raqamlari chiroyli. Uni ustiga mashhur odamsiz. Har qanaqa odam sizni mashinangizga qaraydi. Yoningizda bo'lsam, avtomatik ravishda menga ham qaraydi. Qaraydiganlarni aksarisi erkaklar. Meni qizg'anmaysizmi? Men siz uchun o'zimni sizdan boshqa hammadan qizg'anaman. Rahmat. Qolaversa, oila a'zolarimizni har birlarini sizni mashinangizda o'z joylari bor. Bu o'rin esa.